Bosing, скорый chaqirdim, kelyapti. Ana, скорый keldimi deyman, darvozani och, bacham. Mashinada kelmadingizlar? Bizada moshin yo'q. Nima bo'ldingiz? Nimaga chaqirdingizlar? Dadam давление si ko'tarilgan, o'zi yomon bo'lyaptilar. Biz ham doktor-ku. Jimay turgan odamlar davolasang ko'proq pul beraman. Ha, bu o'qishi ham 19, 21-yilda bitiran ekansizda. Ye, qayerdan bildingiz? Ha, endi qilib o'tirgan qiliqlaringiz karantinda o'qiganingizni bildirib o'tiribdi-da. Ha, nima? Men senga aytdim-ku, bo'yna to'qilmaydi bu. Olmini, bo'yna to'qilmaydi dedim-ku. Endi mana to'g'ri to'qdik-da, mana ana bu oyog'i to'qli ekanda bu o'zi. Ana, o'z joyi ekan bu. Aytdim, bo'yna sig'may turibdi bu. Ha, o'ylamam shular qo'lida ekanda. Doktor so'ragan aybi yo'q. Bir kasal pasal davolaganmisizlar shu paytgacha? Bizlar nima deb o'ylayaptilar? Biza borku, singan chiqqan, yurak kasal, keyin ana ich ketma, ich qotma, EKG, MRT, UZI hammasini qilamiz biza. Tushundingizmi? Ha, bu qilayotgan ishlaringiz bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Yo'nalishlaringiz nima o'ysizlar? MMA. Nimami? MMA, MMA. Nima u? Aralash jang san'ati. Ha, doktorlar nima kerak bu aralash jang san'ati? Tushundir? Mana hozir sizni doktor davola olmasa, aka ukalaringiz kelib, keyin doktor uradimi? Ha, Ana shu payt o'zini himoya qilish uchun kerak. ha, ana shu. Yep. Aha, shu doktor yaxshi davolasa, urmaydi-ku hech kim. O, yaxshi davola olmaydi-da bu doktor. Jiyan dadang temperaturasi tushib ketgan. Nima bergan tinga? Bir kosa sho'rva, ikki tovoq osh, bitta qovun, bitta tarvuz yedi. Ibi, unda san dadang давление si ko'tarilmagan. Наоборот damlagan. 2 kun hech narsa bermaysizlar. Ha. Iloji bo'lsa quruq somon beringlar, haymi? Nima? Samon? Nima? Doktor? Nima? Odamga nima beriladi? Qoq non. Ha, qoq non beringlar, qoq non, haymi? Ha. Menga qara, oshqozonda nimadir bor-da, beli bo'lmayapti. Nima qilamiz? Menga qara jiyan, 7 aptekaga borasan-da, ana muncha rezin perchatka bor. Ana shundan olib kelasan. Tushundingmi? U nima qilasiz? Buni To'xta. Man zakonni. Давлением ham zakonni, o'zim ham zakonni. Ha, taslimman.